Yevropaga borganman. Ikkinchi kurs o'qiyotganimizda Amerikaga work and traveldan ketganmizda 5-6 odam. Ular 4 oydan keyin qolamiz deyishdi. O'qish bor hali Yevropada, o'qishimiz kerak. Men aytdim, "Yo'q, men qololmayman, o'qishim bor." O'shanda ishlagan pulimizni bankka qo'yib, hammamiz 4000 dollardan topgan edik, qo'yib qo'ysak, keyingi odamga viza chiqar ekan hujjat uchun. Birinchi odamga qo'yganimiz pulni olib, ikkinchi odamga qo'yganimiz pulni olib, uchinchi odamga qo'yganmiz. Menda ham 100% shans bor edi Amerikada qolishga. Nima qilamiz desam, qolamiz, pizza tashiymiz, dostavka shunda ishlaymiz deyishdi. Yo'q, men o'qishim kerak, mening maqsadlarim boshqa deb qaytib keldim. Ko'pchilik aytgan, ahmoq ekansan, shundoq Amerikani tashlab, tayyor vizani tashlab kelasanmi deyishgan. Men bunga afsuslanmayman, ochig'i, chunki haqiqatda qaytib kelganimdan keyin o'zimning karyeram bo'yicha, IT bo'yicha ishlab, kompaniyalar qurib, hozir endi o'shanda to'g'ri qildimmi, noto'g'ri qildimmi desam, hozir ham aytaman, to'g'ri qildim. U bolalarning taqdiri nima bo'ldi? Sohasidan ketmadi. Aytmoqchimanki, ularni o'zi ham menga aytdi, afsus. Endi yana ham qiyinlashib boryapti ularning qaytishi. Nimaga? Bolalar u yoqqa integratsiya bo'lib ketganda.